Farruh, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefoningizdan zaryad necha foiz qoldi? Mendagi bilan bir xil chiqsa, yutuq bor, sovg'a bor. Telefonning zaryad 40% ekan. 40%, a? Tamam. Qarang, 11% bo'lgan vaqtida 200 ming so'mlik atir tekin deydi. Omad. Omad vam. 40% ekan. 71. 71, 75. 30%. 30%, 35%. 35%, 72. 85. 85, 63, 98%. 98, 64. 32. 32, 63. 98. 20%. 20%, 9%. 84 ekan. 10%. 61. 38. sekincha foiz. 16. 76. 40. Necha foiz, G'ayrat? 91. 11 bo'lganda sovg'a bor edi. Telefonda necha foiz zaryad qoldi loyihamizning bugun главный g'olibi topilmadi. 20 dan ziyod ishtirokchilar ishtirok etdi, ko'pchiligi yutmadi, lekin tekin mushkambarlar tarqatdik. Keyingi o'yin qayerda bo'lsin? Kommentariyada yozib ketinglar. Yoqqan bo'lsa like, подписка sizlardan. Gurlan Parfyum barchani xursand qilishda davom etadi.